Maza qilib haydashinglar uchun bitta Damazni zo'rini ko'rsataman. Haqiqatdan zo'r. 2025-yil, 25 25, 7000 kilometr yurgan, краска lari top toza, archa yangi balonlar turibdi. Xo'p, metan gazigacha bor ekan, holati вообще zo'r ekan. Xo'p, солнцезащита, сера солнцезащита, тонировка, чехол, линолеум, полик, пульт, 7000 kilometr. Bar, hamma narsasigacha bor. Test monitorlarigacha, registratorlarigacha. Ha, ko'rib turibsizlar, holati zo'r. Mana qaranglar. Bundoq qilsanglar yopiladi. Шумка bo'lgan. Holati juda ham zo'r ekan, mashinani olib haydashga tayyor. Mana. Генеральный desanglar, shartli ravish asosida 2-3 oyga ген berishar ekan, bemalol olib maza qilib haydasanglar bo'lar ekan. Ja оформление sidan qiyin narsalar. Lekin оформление qilib olib maza qilib haydaydigan mashina auksionlarda rosa mehr berishgan ekan. Olib haydashingiz uchun bor yo'g'i 7500 ga beraveramiz. Bosib yuboringlar.